Keldinglarmi? Qatta yuribsizlar? SBUS saytida chiqqan maqolani qaralaring. Nega aytasan? Mavshi, sen bilarmiding? Asabingni buzmay deb aytmagan edim. Alo. Alo. Mirtohir? Yaxshimisiz, Zahina? Nima qilganingiz bu? Nima bo'ldi? Iya, nima bo'ldimish? Qilar ishni qilib qo'yib nima bo'ldimish? Men o'zi kecha safardan kelgandim, tinchlikmi? Tez olib tashing. Nimani? Kun yangiligini tez olib tashing. Kun yangiligi? Tushunmadim. Hozir bolalar bilan gaplashing-chi. Tez. Yaramas. Buni qarang. Bo'ldi, o'zingni bos. To'yi bo'lsa Zahinaxon. Boshqa narsasi bo'lsa Zahinaxon. Ishi bitguncha hammasini. Bugun o'xshamaydi. O'zim aytib yuboraman. Assalomu alaykum. Hammaga salom. Keldingmi? Hmm. Sen qiz juda haddini oshganing yo'qmi? Yana nima bo'ldi? Sal o'zingni bosib yurgan. Mana nima? Ha? Ko'r. Nima? Odamga o'xshab dam olishga haqqim yo'qmi? Yo'q haqqing. Sen yulduzsan. Seni bu darajaga chiqishing uchun qancha sochim oqargani bilasanmi, a? Tushunyapsanmi, qancha sochim oqardi? Ne kulyapsan? A? Nima kulgili? Yo'q o'zim. Sochingizda bir dona ham oq yo'q-ku? Zahina. Yoki bo'yatib oldingizmi? Menga qara, Zahina. O'zingni bosib yurgan. Sen yulduzsan. Yulduz degan odam bunaqa yurmaydi. San'atda reyting degan narsa bor. Reyting pastga tushib ketadi. Xalq seni ham haligi yengiltak qizlar orasiga qo'shib qo'yadi. Men seni ko'targunimcha ona sutim ozim keldi. Oson bo'lmadi. Shuni hurmat qilgan hech bo'lmasa. Menga qarang, Hasan aka. Indamagan sari haddingizdan oshmang. Men ko'tarilgan bo'lsam, otamning pullariga ko'tarildim. Xalqqa tanilgan bo'lsam, o'zimni ovozim bilan tanildim. Sochingizga tushgan har bitta oq uchun o'shanga yarasha maosh olgansiz. Undan keyin men o'zim uchun to'g'riman. Nima qildi bu suratda? Oddiy hol, nima cho'milib bo'lmaydimi? Yolong'o tushmaganmanmi? Ana, butun jahon sportsmenkalari cho'milish kiyimida rasmga tushadi. Nega odamlar ularni gapirmaydi? O'sha odamlaringiz insonni kiyimiga emas, ichki dunyosiga qarab baho bersin. Agar ishingiz qoniqtirmayotgan bo'lsa, marhamat, ketishingiz mumkin. Zahina, ketaman. Sendakasi O'zbekistonda bitta emas, sendakilar qalashib yotibdi. Mayli, Hasan aka, o'zingizni bosing. Qanaqa bosadi odam o'zini? Hasan aka, qo'ying, asabiylashmang. Hozir o'ziga keladi-da, keyin har doimgidek uzr so'raydi. Yaramas. Meni ko'targan emish. Yaxshi ham otamni puliga ko'targan. O'zini kim deb o'ylaydi bu? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zahinaxon, yaxshimisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Kim bu? Men 60-bolalar uyi tarbiyachisi Ezoz Akbarovnaman. Ha, yaxshimisiz? Ertaga bir bolamizning tug'ilgan kuni edi. U sizni juda yaxshi ko'radi. Shunga sizni taklif qilayotgandik. Uni kelib tabriklab keta olasizmi? Xo'p, nechiga borish kerak? Soat 11 larga kela olasizmi? Ertangi kun jadvalimni men to'g'risi bilmayman. Hozir men ish yurituvchim bilan maslahatlashay, sizga 15 daqiqada qo'ng'iroq beraman, bo'ladimi? Kechirasiz, sir bo'lmasa raqamimni qayerdan oldingiz? Hasan aka berdilar. Ular bilan kelishmaganingizmi vaqt masalasi bo'yicha? Ha, ular Zahina o'zi hal qiladi, o'zi bilan gaplashing dedilar. Xo'p, mayli, men sizga qo'ng'iroq beraman hozir. Voy, yaramas. Yana kim? Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zahina telefonimi bu? Ha, Zahinani telefoni. Kim bu? Zahina, o'zingizmisiz, sinam? Ha, men Zahinaman. Zahina, qarang.
keyingi oyi 15-sida Versalda to'y qilyotuvdi. Shuni daftarchangizga yozib qo'ysiz. 937-12-21 ga qo'ng'iroq qiling aka. Voy, telefon qildim. Anu Hasanmi, Husanmi? Zahinani o'ziga telefon qiling deyapti. Akajon, men sizga 15 daqiqada qaytarib qilaman, bo'ladimi? Xo'p, kutaman. Yaramas. Nega meni raqamni xohlagan odamiga berib boradi? Demak, rostdan ham ishlamaysan, ha? Ketsang, ketaver. Ko'ramiz, xoli men siz nima kechar ekan. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Nima bugun to'ying yo'qmi deyman? Bor edi, bormadim. Hasan aka bilan urushib qoldim. Nima urushasan? Qo'y, so'ramang. To'xta. Hasanga o'zim qo'ng'iroq qilib gaplashaymin. Yo'q, telefoningizni o'chirib qo'ying, kerak emas. Uyingizni ham o'chirib qo'ying. So'rab kelsa, yo'q kelmadi deng. Nima olding? Shu narsa. Qani ko'rsat-chi qo'lingni. Mana. Unisini ham ko'rsat. Nega olding buni? Dilbar bugun tug'ilgan kuni edi. Taqib-taqib turmoqchi edim. Keyin joyiga qo'yib qo'yaman. Bunaqa qimmat soat taqishga hali ulgurasan. Qo'y joyiga. Uf. Qizg'anchiq. Tug'ilgan kun. Shaqlo, mashinamni kalitini topib ber, bo'ldi. Qatga olib ketvasiz? Kap-katta qizga balo bormi ayiq o'ynashga? Soqot taqishga kichkinaman, ayiq o'ynashga kattamanmi? Oyi! Oyi! Nima deysan? Opamni qarang. Hoy, menga qara. Ha, choy ichib ketmaysanmi? Qayerga ketyapsan? Bolalar uyiga. Ha, bitta o'yinchoqni kimga bo'lib bermoqchisan, ha? O'zi bitta bolam tug'ilgan kun ekan, oyi. Bu qizingizning dastidan uyimizda hech narsa qolmaydi. Kimdir uysiz qolsa, uyimizni ham berib yuboradi. Opa, ayiqcha olganingiz uchun sog'otingizni taqib turaman.
Ko'p gapirma, kirib choyingni ich. Qani aka, choyingni olib qo'yaman. Salom bolalar. Aleykum assalom. Hamid qani Hamid? Tabriklayman. Katta bola bo'lgin, xo'p, aqlli bola bo'lgin. Bu senga. Bolalar, endi Hamidni birga tabriklaymizmi? Qani? Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi qo'shiq aytamiz, o'ynab tabriklaymiz. Xo'pmi? Qani ketdik, turinglar o'rningizdan. Yaxshimisiz qizim? Yaxshi. Qizim, bezovta qildim. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'ladingiz, yaxshimi? Rahmat sizga. Katta rahmat. Nabiram xursandchiligi uchun Alloh sizni doim qo'llasin. Arzimaydi. Men sizni doim duo qilaman. Rahmat. Hamid, yakka yolg'iz qizimdan qolgan yodgorim. Qizim vafotidan keyin uni katta qilgani yolg'iz o'zim qiynaldi. Ha, qizim, shunaqa bag'ri keng yurtda yashaymiz. Rahmat. Bu norasidalar oilasidan ham yaxshi yashayapti bu yerda. Rahmat bolam. Baxtli bo'ling. Arzimaydi xola. Men sizni doim duo qilaman. Baxtli bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Arzimaydi. Rahmat. Yaxshi. Alo, Zahina, qalaysan? Yaxshi, rahmat. Qatidasan? Ko'chada. Bayqar ofisga kela olasanmi? Tinchlikmi? Iltimos, tez ofisga kelgin. Bo'pti, hozir boraman. Bo'pti, xo'p. Salom hammaga. Salom. Qalaysan? Nima gaplar? Zo'r gaplar. Ko'r? Nima bu? Bir haftadan keyin konsertimiz bor, bilasan-a? Yo'q, esingdan chiqdimi? To'yda nima bo'ladi? Bugun 5 ta joyda to'yimiz bor. Bormasak bo'lmaydi. Ertaga, indinga, xullas, kelasi haftagacha har kuni to'y bor. Kechagi to'y nima bo'ldi? Kecha telefoni o'chiq edi. Sen topolmadim. Nima qilishim kerak edi? To'y egalariga chiroyli qilib tushuntirib yubordim. Seni ko'richi edim. Voy. Ising joydami seni? Nega keldingsan? O'shalardan birortasi bugunmi, ertagami ko'rib qolsa to'yda, nima bo'ladi? Demak, aldadingmi? Oxirgacha aldash kerak. Men bugundan boshlab
kasalman. Sani esin joydami? Ikkita uch odamdan pul olib qo'yganmiz. Xabaring bor-a sani? Yoki xabaring yo'qmi? Ma. Qoldirishi umuman iloji yo'q. Hamma narsaning iloji bor. Faqat xohish kerak. Pullarni qaytar. Men pulni qayerdan olishim kerak? Jim tur. Nega menga qolsa? Oy. Tushunmadim. Hasan akaning nomeri senda nima qilyapti? A kechagina Hasan akamga chiqib keturing, sizda boshqa ishim yo'q. Ketishingiz mumkin degan kim? Ruxshona bilan ishlayotgan ekanlar endi. Voy. Nega endi Ruxshon bilan? Eri ish taklif qilgan ekan. Ancha oldim. Endi ular birga? Nima? Mendan ko'p pul to'lar ekanmi? Sotqin. Ko'ramiz hali nima bo'lishini. Qatki? Men ketdim. Asabimni buzdilaring. Qayerga? Bugun to'ylarimiz bor. Bormayman to'yga. Endi nima qilamiz? Opa telefonga. Ishlayapman. Suhrob aka ishlayapman debattilar. Chaqir, zarur gapim bor. Xo'p. Zarur gaplari bor ekan. Tinch qo'y, ishlayapman deyapman. Tinch qo'yar ekansiz. Ayt, internetda yana rasmi tarqalibdi. Kirib ko'rsin. Xo'p, aka joy aytib qo'yaman. O'zim menga maosh to'lashingiz kerak, kotiba bo'lganim uchun. Suhrob aka yetdilar, internet yana, rasmlaringiz ko'payibdi, ko'ring. To'xtab tur. Bir pas o'tirmasak bo'lmaydi. Nega endi o'tirishimiz kerak? Ketib qolsak behurmatlik qilgan bo'lamiz. Shuhrat Erkinovich, ketsak xafa bo'ladilar, chaqiryaptilar. Ayollar ham seni rasa hurmat qilar ekanlar. U yerda ayollar yo'q-ku, hammasi erkaklar. Ayollar bor, keyingi stol o'tirishdi, ko'rmadingmi? Bo'pti, faqat ayollar bor joyga kiraman. Bo'ldi. Juda qaysarda. Qiz ovozi yaxshida baribir. Qaytib kelishdi. Rasul Tursunov Hasan aka. Zakira charchamadingmi? Assalomu alaykum. Qani, tabriklayman. Rahmat. Ke. Qani qizim, bu yerga o'tiring. Bek o'ting. Marhamat. Begona emasmiz har holda. O'tiring. Marhamat. Marhamat. O'tiring. Xush kelibsan. Bu deyman, sizlar bir-biringizni tanishmisizlar? Yo'q. Men bu qizning otasi bilan juda ham yaqin do'st bo'lganman. Harbiy do'stim edi. Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Eslasangiz, yoshlik paytingizda Xitoyda oilaviy dam olganmiz. Xo'sh. O'shanda kichkina qizaloq edingiz. Chamasi 5 yoshlarda edingiz menimcha. Ha, Xitoyda dam olganimiz esimda. Ha, esladingizmi? Marhamat, oling. Rahmat. Oyingiz yaxshimi? Yaxshi yuribdilarmi? Dadajon. Tabbay. Zahina opam biz bilan birga rasmga tushsalar maylimi? Bu meni erkatoy qizim. Supra qoqdim. Zahina xon, sizni ijodingizni juda ham yaxshi ko'radi. Bitta rasmga tushsa maylimi siz bilan? Mayli, mayli. Xo'p. Qani, tusha qolasan qizim.
Tushunmadim. O'sha kuni hech kim rasmga olmagan edi. Qayerdan tarqalishi mumkin? Bu artistda sharm hayo qolmagan. Hammasi bir ko'r, o'zbek qizlarining yuzini yerga qaratadi bular. Bunaqalarni toshvoron qilish kerak. Hamma yerda otam sabab men san'atkorman deb karillaydi otasini yuzini yerga qaratib. Voy, buni otasi allaqachon ko'rdi, tikka turgandir. Surbet, yana irshayib rasmga tushibdi. Yosh yigit bo'lsa ham mayliydi, otasi tengi. Voy, sharmanda. Allo. Allo. Sihrob. Kim qilyapti ekan bu ishlarni? Kommentlarni o'qidingmi? O'qidim, o'qidim. Sen bunaqa narsalarga e'tibor berib asabingni buzurmagin. Odamlarga qo'yib bersang nima deyishmaydi? Sen o'zing uchun tozasan. Nima qilasan asabingni buzib? Voy, qanaqa qilib asabiylashmaysan? 10 daqiqada 80 ta odam men haqimda yomon fikrda bo'lsa, ertangda nima bo'ladi? Kim qilayotgan bo'lishi mumkin bunaqa ishni? Qanday topsa bo'ladi? Uni topib bo'lmaydi. Internetda millionlab odam o'tiradi, bilasanmi? Qayerdan topasan uni? Uni Hasan aka qilayotganmikini? Esing joydami? Hasan aka kop-katta odam bo'lsa, boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Balki Ruxshon neri ishlash uchun kattaroq pul va'da qilgandir. Shunga ula ketishi uchun bahona qilib meni aybdor qilmoqchidir. Meni tomim ketib qoladi. Odamlarda insof bormi? Bo'pti, o'zingni bos. Nimaga birovni hayotiga aralashishadi bular? Nima gap? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Oyi. Nimaga odamlar bunaqa beshafqat? Nima bo'ldi? Oyi, nega tuhmat qilishadi? Jonim, nima bo'ldi, o'zi tushuntirib gapirsang-chi. Tinchlikmi? Sharmanda bo'ldim. Qanday chidayman? Nima bo'ldi, o'zi tushuntirib gapirsang-chi. Esizdami? Dadamlarni Shuhrat degan do'stlari bormi degandim. Ularni tug'ilgan kunlariga borganimni aytgandim. Esingizdami, oyi? Xo'p. O'sha yerda kimdir rasmga olgan ekan. Men ular bilan faqat dadamlar haqida gaplashgandim. Mana buni qarang. Qizim, ajoyibsan, tavba qildi. Shunga siqilib o'tiribsanmi? Shunga asabiylashyapsanmi, bola? Ha, senga aytganman-ku. San'atni noni toshdan bo'ladi. Uni yeyish uchun temirdan tish kerak bo'ladi deb. Qo'y, siqilma. Odamlarga qo'y bersang nimalar deyishmaydi, qizim? Ushla. Yaxshisi yuvingida yotib uxla. Oyi, siqilayotgan narsangni qara. Oyi. Ha. Nega meni urishmayapsiz? Sen qizing esing joyidami? Ne urishim kerak seni? Sizni sharmanda qildim-ku. Voy, tavba qildim. Sen qizichi? Esing og'ib qopti. Xushing joyida emas. Yaxshilab dam ol. Bo'l, tur tez-tez. Nima? Uxlayapsanmi? Ha, hozir uxlaydigan ahvoldaman. Ertaga O'zbekim taronasiga intervyuga chaqiryapti mekiz. Bormayman men. Nega bormaysan? Men ertaga dam olgan Istanbulga ketaman. Istanbulga ketishimizga bir hafta bor-ku hali. Men ertaga uchaman. Thank you.
mashinada ketamizmi? Bering menga. Oy, juda ham og'ir. Amallaymiz. O'tiring. Ana endi ketamiz. Keling, mana bu xonangiz. Bu kalitingiz. Telefon raqamimni bilasiz. U bu narsa kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilasiz. Bo'ldi. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Yaxshi dam oling. Xo'p. O'zbekmisiz? O'zbek o'xshayapmanmi? Tushunarli. Qaysi qavatga chiqasiz?
To'g'ri tanidingiz. Men o'sha Zahinaman. Nega ketimdan poylab yuribsiz? Kim yollagan sizni? Nima xohlaysiz mendan? Pulmi? U ahmoq. O'sha seni yollagan odamga borib ayt. Meni unga beradigan pulim yo'q. Tushundingmi? Men ahmoq emasman. Meni umuman pulim yo'q. Men senga gapiryapman, to'xta. Ey! Ey, men senga gapiryapman. Ey, poyloqchi, to'xta. Nega qo'shyapsan? Ey! Ey! Voy! Hali meni xonam yonidan xona ham oldim degi. Sizga maslahatim, ruhiy kasalliklar shifoxonasiga borib, davolaning. To'xta. Agar u meni poylab yurganida meni yonimda xonasiga kirmasdi. Uy. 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 Jinni. Jinni, jinni, jinni. Kechirasiz. Tinchlikmi? Soat 12 bo'ldi. Nima qildi? Nima qildi? Nima? Siz bilan uchrashuv belgilaganmidim? Meni haligidagi qiz deb o'ylayotgan bo'lsangiz, xato qilasiz. Chinarli. Qanaqa bo'lasiz o'zi? Kechasi uyalmaysizmi qiz bilan xonasiga chiqib bezovta qilishga? Men bezovta qilmayman sizni. Namuncha chaynaldingiz. Dangil so'ravermaysizmi? Erkak kishi ham shunaqa bo'ladimi? Xo'p, sizni tushundim, hozir. Mi. Nima bu? Nima bu? Qo'shiqlarim. Imzosi ham bor, tepasida. Tushunarli. Siz hali qo'shiqchimandingiz? Ovozingiz juda ham baland ekan. Voy. Uzr. Shu qo'shiqlaringizni kunduz kuni hamma ishtaligida ayting iltimos. Ush. Xo'p. Uxlagan umuman bermayapsiz. Zahina meni sev. Demak, ismi Zahina. Zahina. Men Said. Tanishgandan xursandman. Men ham. Qarang, mana tanishib ham oldik. Kelishmam oldik. Demak, qo'shiqlaringizni kunduz soat 6:00 gacha bemalol aytsangiz bo'ladi. Yaxshi dam oling. Tushunmadim. U meni rostdan ham tanimadimi? Thank you.
Nima ekan bu? Naqadar yolvorsang ham Naqadar yolvorsang ham Алло Ha, xo'jayin. Men bor uzr. Uxlab qopman. Qo'ng'iroq qilganingizni eshitmabman. Bu birinchi va oxirgi marta. Boshqa qaytarilmaydi. Uzr, xo'jayin. Okay, xo'p bo'ladi, rahmat. Faqat meni sevasan meni meni sen baribir meni Salom Xayrli tong Muxlislar nishni ko'rish uyalmaysam ahmoq Qo'shniga salom. Siz? Ha, men. Nima, meni ketimdan poylab yuribsizmi? Yo, yonimdan o'tib qoldingiz. Tasodifiy uchrashuv bu. Qarab tursam, bir o'zingiz yolg'izsiz. Shunga rahmat. Nega? Arzimaydi. Siz shu yerda yashaysizmi yoki dam olgani keldingizmi? 7 yildan beri shu yerda yashayman. Asli qayerliksiz? Toshkent. Borib tursangiz kerak unda Toshkentga. Oxirgi borganimga 3 yil bo'ldi. Shunaqa. Oho. Sog'inmaysizmi? Sog'inaman. Lekin ko'rikib ketdim. Boshda qiyin bo'ldi. Kelganimga 2 kun bo'lgan bo'lsa-da, Toshkentni juda sog'indim. Toshkent hozir o'zgarib ketgan. Borsiz tanimaysiz. Balki. Bu yerga birinchi kelishingizmi? Yo'q. Avval ham kelganman, 3 marta. Demak, shahar yaxshi bilaman-deng? Yo'q. Katta shahar. Avvallari kelganimda dengiz bilan do'konlardan ortmasdim. Mana endi yaxshilab aylanmoqchiman. Yana 4 kun dam olgani vaqtim bor. Orolga borganmisiz? Yo'q. Unda shunday go'zallikni ko'rmagan ekansiz-da. Juda chiroyli orol bor. Borasizmi? Uzoq emasmi? 1 soatlik yo'l. Kemada boramiz. O'o. Mayli. Ketdik.
Erta kech ko'zimda faqat sensan, faqat sen. Buni kunim maqsumdur, tongim ham go'yo tundur. Meni bu holga solgan faqat sensan, faqat sen. Olib ket meni, olib ket. Sensiz joylardan olib ket. Olib ket meni, olib ket. Sen yo'q joylardan olib ket. Olib ket meni, olib ket. Sensiz joylardan olib ket. Olib ket meni, olib ket. Sen yo'q joylardan olib ket. Sen ishit yuragimni, sen ishit dardlarimni, sen ishit sog'inchimni, mening borim faqat sen. Hayotimning kunduzi, dilimning takror so'zi, intizor ko'zlarimning kutgani bu faqat sen. Olib ket meni, olib ket. Sensiz joylardan olib ket. Olib ket meni, olib ket. Sen yo'q joylardan olib ket. Olib ket meni, olib ket. Sensiz joylardan olib ket. Olib ket meni, olib ket. Sen yo'q joylardan olib ket. Yordam berib yuboring. Nima bo'ldi? Bilmasam, yomon mazab qo'yishyapti. Tez yordamga qo'ng'iroq qilaychi. Shu yerdami?
uxlab qolganlar shekilli. Alo. Alo. Ha. U, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Zahina telefonimi? Zahina nomerim bu? Ha, Zahina uxlayotgandi. Siz kimsiz? Men Zahinaning do'sti edim. Tushunmadim. Qatti uxlaydi? Zahina kasalxonada. Kecha ko'rchi yo'q qolgandi. Operatsiya yaxshi o'tdi. Hozir uxlayapti. Hali uyg'ongani yo'q. Kecha gaplashganda yaxshi edi-yu. Qaysi kasalxonada sizlar? Iltimos, menga mash raqamga manzilni yuboring. Xo'p. Yaxshi. Oy. Siz hali ham ketmadingizmi? Voy. Shu yerda qoldingizmi? Qarami, bo'yamaganman. O'g'irlib turayman. Bo'yanib olasizmi? Yaxshi bo'lardi. Sizga telefon qilishdi. Kim? Erkak kishimidi, ayol kishimidi? Erkak kishi. Ha. Suhrob bo'lsa kerak. Bugun guruhim kelish kerak edi. Menimcha endi konsert ham qoldirilsa kerak. Bu aniq-ku. Ahvolingiz qanday? Bunaqa kechirasiz mumkinmi? Your meal. Nonushtangiz marhamat. Ovqatlanish mumkinmi? Albatta. Rahmat. Xo'sh, men ishga bora qolay. Kech qolib ketdim. Ketasizmi? Sizga yoqimli ishdaqa. Rahmat. Tuzalib keting. Said? Ha? Rahmat sizga. Arziydi. Zahina Shukur hangi odada? 4-chi nolu odada. Teşekkür. Qaysi xona ekan? 4-chi palatada. Tuzumisan? Hali keldinglarmi? Qalay bo'lsangiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, tuzumisiz? Rahmat. Yaxshimisan? Nima bo'ldi? Hammasiga sen aybdorsan. Voy. Men senga nima qildim? Voy. Nima qildimmish? Odamlarni aldamaslik kerak edi. Ko'richi bo'ldi deb. Ko'rdingmi? Mana endi farishtalar o'ynadi. Farishtalar o'ynadi vardi. 2 kundan keyin konsertimiz, bilasan-a? Nima qilamiz endi? Nima qilarding? Bori bekor qilib kelasan. Sani esing joydami? Bu ko'rik tanlovga bilasam qanaqa qiyin bo'lgan tushishi? Bu ko'rik tanlovga tushishi o'zi bo'lmagan. Bekor qilishi umuman iloji yo'q. Sani esing joydami? Voy. Fonogramma bo'lsa ham mayli edi, jonli ijro eta olmayman men hozir. Ahvolimni qara. Bo'pti men borib gaplashib ko'raychi. Malika sen shu yerda bo'lib turgin. Samira borib kelamiz. Mayli, borib kelamiz. Bo'pti. Mayli, tuzalib keting. Rahmat. Men tushunmadim, qanday qilib u chiqib ketishi mumkin Instagramga. Yana o'zim olganman buni, tushunmadim. Ajoyib. Salom. Oh, salom. Saydaka. Malika, sen nima qilyapsan bu yerda? Sizlar bir-biringizni tanisizlarmi? Ha, o'xshamagan pochcham bo'ladilar. Bu sizga. Rahmat. Yaxshimisiz? Tog'tog' bilan emas, odam-odam bilan ko'rishar ekanda baribir. Kap-katta qiz bo'lib ketganingni qara. Qalaysan? Opa yaxshimi? Hayot yaxshimi? Yaxshi. Rahmat, yurishibdi. Bir o'g'il va qizlari bor. Ha. O'zingizchi o'zingiz uylandingizmi? Ha. Bu yerda nima qilyapsiz? Ha, men xonandadan dastxat olgani keldim. Ha. O'zing nima qilyapsan? Mana shu xonanda meni dugonam.
Chunarli. Yaxshi. Senga aytdim-ku. Said shu yigit bo'ladilar. Shunaqami? Xo'sh, savolim javobsiz qoldi. Uylandingizmi? Hali uylanmadim. Hali ham o'sha yurish. Kim kirdi? Kechirasiz, tashqariga chiqib turinglar. Mayli, keyin kirarsizlar. Xo'p. Xo'sh. Qizlar, soat 8 da samolyot uchadi. Men sizlarni soat ro'parosa 6 da olib ketaman. Shundaylar, Malika, Zahina, eshitdingmi? Kech qolmasdan, xayol surmasdan tez-tez siz narsalarni yig'ishtiring. Shundaymi? Bo'pti, men ketdim. Zahina, menga qara. Hey, Zahina. Senga nima bo'ldi? Bilmadim, ketgim kelmayapti. Sevib qoldingmi? Kecha qolmiz Malika. Bo'ldilaringmi? Zahina. Ketdik, buloqqa. Tayyormisanlar o'zi? Ketdik. Buncha shoshasan? 6:30 bo'ldi soat, bilasanlarmi? Voy. Tuzumisan? Uyqum kelyapti. To'xtanglar, Said aka bilan xayrlashaylik. Hali ko'p kutamiz Malika. Bu sıra kereya. Telefon raqamlarini olsak bo'larkan. Ha, mayli. Nima qilamiz? To'xtanglar. Hozir ketinglardan yetib olaman. Ketaveringlar. Malika, tezroq bo'la qolgin. Beri qolmang. Oyijon. Keldingmi bolam? Oyijon. Assalomu alaykum. Sog'inib ketdim u. Men ham sog'inib ketdim oyijon. Keldingmi? Yaxshi, rahmat. Aylanib ketib bo'ladi. Yuraqqa uxlayaptilar. Yuraqqa. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldingmi, Zahina? Rahmat, yaxshi. Bo'laqqa bo'lam. Odamni sog'intirib yubordingmi, qizim? Qandomasam, uyga keldim. Opa, telefon, opa. Opa, telefon. Kim? Kim siz? Turkiyalik muxlisi. Turkiyalik muxlisingiz ekan. Alo. Assalomu alaykum. Kim bu? Men Saidman. Yaxshi emas, lekin xayrlashmay ketish. Alo. Eshityapsizmi? Siz telefonimni qayerdan oldingiz? O'zingiz eshikka yozib qisib ketishsiz-ku? Men? Ha.
Bu malikani ishi bo'lsa kerak. Yo'g'i. Rosti men xayrlashib ketmoqchi edim, lekin uyda yo'q ekansiz. Telefoningizni ham bilmasdim. Hammasi. Ishondim. Nechtadan keyin chiqasan, ha? Hozir. Bittadan keyin. Zo'r bo'yapti. Zo'r bo'lyapti. Bu senga. O, kimdan? Ali Otajonovdan. O. Zo'ru? Zo'rku. Ali? Ha? Chiqib tur. Chiqib tur 5 daqiqaga. Doim shunaqa. Nima gap? Ko'zingni yum. Nimaga? Ko'zingni yum. Xo'p, mayli. Endi ochishing mumkin. Siz? Men. Siz? Yaxshimiz, bu siz. Rahmat. Qachon keldingiz? Bugun. Voy, nega aytmadingiz? Bir surpriz qilay dedim-da sizga. Qalaysiz? Nima qilasanlar? Shohruxxonni ashnosi tugayapti-yu. Malika, sen qachon chiqaryapsan? Yaxshimiz. Bo'ldi, yura qoling. Bu odamlarni nima qilasan kirgizib? Men zalda bo'laman. Hali ko'rishamiz. Xo'p. Aytganingizdek, Toshkent juda ham o'zgarib ketibdi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Kelinglar, yaxshimiz. Shu yerda o'tirsak bo'ladimi? Rahmat. Bizga ikkita spagetti. Xo'p. Salat qanaqasini yeymiz? Grek salati. Grek salatdan bo'lsin, rahmat. Xo'p bo'ladi. Xo'sh. O'zgaribsiz. Yo'g'e. Qanaqasiga? Birinchi tanishganimizdagi Zahina boshqacharoq edi. Hozirgi Zahina esa umuman boshqa. Tanimayapman. Kelgunimizcha ham bir og'iz gapirmadingiz. Kam gap bo'lib qopsiz. Yo'g'a, o'zgarmaganman. Men hali ham o'sha Zahinaman. Menimcha kechagi konsertni charchog'i hali ham chiqmagan. Tushunarli. Nima yangiliklar hayotda? Nima o'zgarishlar bo'ldi? Har kuni to'y, xizmat, ora-orada konsertlar. Keyingi hafta syomkalar boshlanadi kinoda. Yaxshi. Shaxsiy hayotingizda-chi? Shaxsiy hayot jimjit. Tushunarli. Menimcha sizni Suhrob yoqtiradi shekilli. Voy. Nega unday deyapsiz? Bilmadim. Menga shunday tuyuldi. Yo'q-a. Biz u bilan do'stmiz xolos.
Yaxshi do'st. O'zi ikkita yaxshi do'stim bor. Biri Suhrob, biri Malika. Tushunarli. Nega endi? Yana bitta do'stingiz bor-ku. Kim? Kim bo'lardi? Men? Lekin menimcha ko'p narsa do'stlikdan boshlanadi. Menga shunday tuyuldi. Suhrob aniq sizni yoqtiradi. Lekin ayta olmasa kerak buni o'ziga. Yo'q-a. Yoqtirgan odam nega ayta olmaydi? Ha, gap shunda-da. Yoqtirgan odamni o'zi aytish qiyin bo'ladi. Siz yoqtirganingiz bormi? Bilmasam. Hali o'ylab ko'rmaganman. Mamani MyFive ga olib bergan. Bo'ldi. Xo'p. Shuhrat, Shuhrat, yur, birga o'tib keling. Tez bilib o'tib kellaring. Salom. Oo, salom. Malika, yaxshimisan? Yaxshi. Zahina qani? Said bilan uchrashuvga ketgan. Nimaga? Aytgani yo'q, kelganida so'raysan. Qo'ng'iroq qilib eslat. Soat 5 ta MyFive ko'rsatuvga borishimiz kerak. Xo'p. Kim? Men. Assalomu alaykum aka. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisan Nozima? Oyim qayerdalar? Oshxonadalar. Oyi? Ha, bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Charchamayapsanmi? Ishlaring yaxshimi? Issiq juda ham. Aka, ovqat yeysizmi? Ha, yeyman. Nima ovqat? Mastava. Mayli, opke, murch ham qo'sh nozik. Xo'p. Charchamayapsan? Oyi? Ha. Dadam bilan gaplashdingizmi? Ha, gaplashdim. Ko'nmadilar. Nima ertaga uni kelin qilsam, er-xotin to'yma-to'y yurishadimi, deyaptilar. Otarchini kelin qilmasmushlar. Oyi, uni dadamga ayting. Men Zahinadan boshqasiga uylanmayman. Agar siz sovchiligi bormasangiz, men boshqa odamni topaman. Voy. Bo'pti. Dadang bilan yana bir marotaba gaplashib ko'raman. Xo'p. So'rab ko'raychi. Zora ko'nib qolarlar. Xo'p. Oyi, siz ham ichmang. Sen ovqatingni issig'ida ich. Mayli, opke. Assalomu alaykum Zahro opa. Ke qizim, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi keldingmi? Oying, dadang yaxshimi? Hamma yaxshi, rahmat. O'tir. O'tirib tur. Ha? Ertalabdan yomon tush ko'rdingmi, kelib qopsan? Xullas, qarashgani yuborishdi. Sovchi keladi. Qanaqa sovchi? Kimdan? Oddiy sovchi, bir yaxshi yigitdan. Ha, Saiddanmi? Said, sevgisi xor qildimi? Nima ekan, Malika? Bizga qadrdon insondan. Choy ichasanmi, suvmi? Sharbat. Biron telefonni kovlash odobdan emas. Kattalarga salom bermaslik odobdan, a? Assalomu alaykum. Birinchidan salom bermoqchi edim. Ikkinchidan salomni so'rab olishmaydi. Salom ma'nosini bilasmi nimaligini? Yo'q, bilmayman. Sizga sog'lik tilayman degani. Assalomu alaykum. Voy, aqlli.
Zahina? Bo'l, bo'la qol, choy olib kir. Voy, qo'ysiz choyni. Men hech qachon olib kirmayman. Ha, bo'lajak qaynonangga choy olib kirmaysanmi? Axir Said aka sendan xafa bo'ladi. A? Nima? Ha, ular Saidni sovchilari. Mana, olib kira qol choyni. Qani olg'a. Voy. Qani, bo'la qol. Yur. Nima bo'ldi senga? Bilmasam, ishongim kelmayapti. Merga tegamanmi? Nima, yolg'iz o'taman deb o'ylarmiding? To'g'ri. Orzu qilardim, erga tegishi, bir kun kelib, oilali bo'lishi. Lekin Saidakidan umuman kutmagandim. Shu paytgacha hech qachon sizni yaxshi ko'raman deb aytmagan. Kecha ko'rishganda siz biz men siz bilan do'stman degandilar. Qara, yana g'alati. Sovchi jo'natib biron marta ham telefon qilmadilar. Shoshmagin, sovchilar endi ketishdi. Telefon qilib qolar balkim. A nega o'zing qilmayapsan? Voy, ishing joydami? Nima deb qilaman men? Rahmat, sovchi jo'natganingiz uchun. Yaxshi qildingiz sovchi jo'natib. Qachondan beri sizni yaxshi ko'rardim. Sizga ayta olmay yurgandim, deymanmi? Qatti yuribsizlar? Mana biz. Qatti yuribsizlar? Televizorga kelganiga 1 soat bo'ldi. Qayerda? Chiqardi. Xo'p. Tinchlikmi? Jo og'zi quloqdi? Erga tegyapti. Kimga? Saidga. Shu biznesdan kecharmish. Esi joydami uni? Qanaqa Said? Bilmadim. Assalomu alaykum, Saida. Yaxshimisizlar? Charchab qolmadingizmi? Qalaysizlar? Siz olib ketgani keldim. Boshqa xizmatingiz yo'qmi menimcha? Ha. Yo'q bormi? Yo'q. Unda ketdik. A, hozir men telefonimni olvali. Xo'p. Yana bittasi qani? Zahina, menga bitta telefon berding boya. Uf, stolga qo'yuvdim qo'y ikkinchisini. O'zi boya stol ustida turgandek kelasi. Seni ketingdan Lola keldi. U bilan gaplashib, telefoningni olish esdan chiqibdi. Hozir topib chiqadi, xavotir olma. Hozir. O'chuv telefoning. Uf. Endi nima qilamiz? Hozir qarasinchi. Telefon yo'q ekan. Yurur mana shunaqa, telefonni yo'qotib hamma yodi. Bo'pti. Ketdik, yur. Yo'qolsa yo'qolaversin. Ketdik. Mayli, aleyke bo'pti. Ko'rishamiz. Ehtiyot bo'lib keting. Jajib dedi. Men Saidga umuman tushunmadim. Haligacha birog'i sevaman deb aytmadi. Sovchilar haqida umuman gapirmadi. Tovba, yigit ham shunaqa bo'ladimi? Birog'i seni yoqtiraman degani ham yo'q. Lekin bilasanmi? Har doim uni ko'rganimda
yuragim miyamgacha chiqib ketadi. Aka, men Zakinani sobiq turmush o'rtog'iman, gaplashib olishimiz kerak. Tushunmadim. Alo. Kim bu? Men menga SMS yozgan ekansiz. Aka, siz bilan ko'rishib gaplashib olishimiz kerak. Zakina haqida yaxshiroq bilmoqchi bo'lsangiz, ertaga ko'rishib olamiz. Yo'q, hozir ko'rishamiz. Hozir bo'lsa hozir. Oloy bozori ko'prigiga kela olasizmi? Hozir boraman. Xo'p. Siz qo'ng'iroq qilganmidingiz? Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Adashmasam, Zahinaga siz soch qo'ygansiz, to'g'rimi? Xo'sh. Men Zahinaning sobiq eri bo'laman. Kim? Zahina bilan konservatoriyada birga o'qiganmiz. U vaqtlar uni otasi hayot edi. Bir-birimizni sevdik. Ahtupaymon qildik. Lekin dadasi Zahinani menga bermadi. Keyin nikoh o'qitib oila qurdik. Buni ikkalamizdan boshqa hech kim bilmasdi. Faqat kunduzi er-xotindek yashab, kechqurun uyga ketardik. Ko'p o'tmay Zahinaga homiy chiqib, yakkaxonanda bo'lib eriga tez tanib ketdi. Meni esa tashlab ketdi. Nega endi sizga ishonishim kerak? Menga ishonmaganingizda bu yerga kelmagan bo'lardingiz. Bundan keyin u haqdagi ma'lumotlarni internetdan ham olishingiz mumkin. Men aytib qo'ydim, sizni ogohlantirdim. Nima qilish o'zingizga havola. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Rustam kim? Qanaqa Rustam? Kursdoshingizmi? Sobiq eringizmi? Bilmadim kim. Tushunmadim. Tushuntiribroq gapiring. Demak, Rustamni tanimaysiz. Sizga kimdir nimadir dedimi? Ana endi o'zingiz kelasiz. Nega u haqda mendan bekitdingiz? Kim haqida gapiryapsiz? Ey, bo'ldi-da endi. Berkitib nima qilasan? Men hammasini bilaman. Tarjimai xolimdan tanish chiqdim. Seni birinchi ko'rganda aslingni ko'rgan ekanman. O'zgaribsan deb xato o'ylabman. Sen aktrisa ekanligi esimdan chiqibdi. Shu kechdi. Rollaringni ishonarli qilib o'ynasang, Oskar olishing turgan gap. Omadingni bersin. Bugundan boshlab meni umuman unut. Men seni, sen meni tanimaysan. No.
Zahina? Alo. Zahina? Ha? Qayerdasan? Bilmayman. Zahina? Kelib olib ketdi iltimos. Bo'ldi, o'zingni bos. Men o'zim u bilan gaplashaman. U bizga baribir ishonmaydi. Unga kimdir nimadir degan. U menga ishonadi, ko'rasan. Xohlasang, hozirroq qo'ng'iroq qilaman. Mana. Negadir telefoni o'chiq. O'ziga kelib qolar. Telefonini yoqsa o'zi qo'ng'iroq qiladi menga, ko'rasan. Bo'ldi, siqilma. Tinchlikmi? Ha, Said bilan urushib qopti. Ish ko'p paytda. Sevgi muhabbatga balo bormi, Zahina? Bugun 6 ta to'yimiz bor. Hammasi gulg'urishimiz kerak. Borlaring, taylalaring tez-tez. Men hech qayerga bormayman. Esing yeganmisansan? Ha? Yedim esimi. Esimi yedim. Senlarga faqat to'y pul xizmat bo'lsa bo'ldi. Nima men odam emasmanmi? Meni sevishga, sevilishga haqqim yo'qmi? Men ham oila qurgim keladi. Men ham sevilib yashagim keladi. Uf, jonimga tegdi tuhmatlar. Zahina, qayoqqa? Malika, bor qaragin, undan chiqib qo'ymasin. Moshdan sekroq haydasin. Xo'p. Bugun aniq hech qaysi to'yga bormaymiz. Qancha qiynading bevafo, ko'nglimdan qolding. Sevib ko'rganim bo'ldi jafo, eslamagin bas. Yo'q, eslama, sevgidan so'zlama. So'zingdan tonding, meni qancha qiynading bevafo, ko'nglimdan qolding. Sevib ko'rganim bo'ldi jafo, eslamagin bas. Yo'q, eslama. Sevgidan so'zlama. Nega sen? Marhamat, yana qaytadan yozamiz. Boshqatdan. Buloqa. Men bugun ishlay olmayman. Zahina, bugun tugatishimiz kerak. Nima bo'ldi unga? Bor qaytarib olib kel gaplashib, har kuni sime kuyib ketdi. Ammo nima qilay? Qana qipchi deysanlar bu qaysarga? Voy yaramasay. Bolalar chiqib turinglar, Suhro bilan gaplashib olay. Malika? Bo'ladimi? Shundan bor ekan faqat. Seni aytganing topolmadim. Tinchlikmi? Zahinani sevasanmi? Sevaman. Nima edi? U Said bilan yarashdi, hamma narsani tashlab Turkiyaga ketmoqchi. Sen uni sevsang, olib qolishga harakat qilmaysanmi? Nega indamaysan?
Menga qara, uni sevsang harakat qil. Lekin nima qilib bo'lsa ham, u Said bilan bo'lmasligi kerak. Chunki Saidni men sevaman. Said faqat meniki bo'lish kerak. Foydasi yo'q, taslim bo'lur. Ularni ajratib bo'lmaydi. Zahina bavri meni sevmaydi. Shuncha qilgan harakatlaring nima bo'ladi? Qanaqa harakat? Instagramdagi yulduzlar profili. Zahinani tarqalgan suratlari. Va yana... Sen qayerdan bilasan? Ma'rif sotdimi? Saytni qanday yo'qotish mumkin? Uni o'rnida boshqasi bo'lganda, u gaplardan keyin Zahinaning yuziga umuman qaramagan bo'lardi. Ha, mayli, menga qo'yib ber. Ularni men ajrataman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men shu diskni berib qo'yishim iltimos qilishildi. Nima bu? Bilmadim. Mayli, sog' bo'ling. Harakatlaring nima bo'ladi? Qanaqa harakat? Instagramdagi yulduzlar profili. Zahinani tarqalgan suratlari. Va yana Sen qayerdan bilasan? Ma'rif sotdimi? Said aka, men sizni hurmat qilaman. Sevgi insonga bir marotaba beriladi. Uni ushlab qolish, unga erishish insonning o'zini qo'lida. Siz baxtli insonsiz. Hayotingizda ikki marotaba sevgi berildi. Hali vaqt bor. Agar Zahinani rostdan ham sevsangiz, u hozir Istanbulda. Lekin bular haqida xabar yo'q. Kimgadir yurak berib topsang iloj. Kimgadir yurak berib topmasang iloj. Ammo men seni ko'p Men seni hammadan ko'p sevdim. Nega hech bir qalbdan seni sevishim dunyolar kabi katta baxtim deyishim. Ammo sen buni hech bilmaysan jonim. Sevgimizni yo'llari Uchrashtirgan kunlari qanday bo'lsang shunday sevaman seni Bu shunchaki sevgimas yo'q sevgida tengimiz yurakdan seni sevaman jonim Nega kelgani aytmading Aytganim bilan biror nima o'zgarib qolarmidi? Odam, sevgisi uchun kurashmaydimi? O'sha kuni hammasi tushunarli bo'lgandi. O'sha kuni meni to'xtatib o'zingni oqlashing mumkin edi. Meni sevmagan odamga o'zimni oqlamayman. Men seni hali ham sevaman. Ishonmayman. Men seni sevaman deyapman. Ishonmayman. Sen ham sevasan. Sizni sevmayman. Hali shunaqami? Shunaqa.
Yaxshi. Unda o'zingdan ko'r. Kimgadir yurak berib topsang gar iloch. Kimgadir yurak berib topmasan iloch. Ammo men seni ko'p, men seni hammadan ko'p sevdim. Nega hech bir qalbdan seni sevishim dunyolar kabi katta baxtim deyishim. Sen buni hech, sen buni hech bilmaysan jonim. Sevgimizni yo'llari uchrashtirgan kunlari qanday bo'lsang shunday sevaman seni. Bu shunchaki sevgimas, yo'q sevgida tengimiz. Yurakdan seni sevaman jonim. Uchrashtirgan kunlari qanday bo'lsang shunday sevaman seni. Bu shunchaki sevgimas, yo'q sevgida tengimas. Yurakdan seni sevaman jonim. Tunda oy kabi to'lgan